O'quvchilar, uglevodlarni, kimyo xossalarini ko'rib o'tamiz va yuqorida ham aytdik-ki, glyukoza bu aldegid spirtdir va aldegid spirt bo'lgandan keyin aldegid gruppasi bo'lgandan keyin kumush ko'zgu reaksiyasini beradi, barcha aldegidlarga xos reaksiyani beradi. Va glyukozani yuqorida aytdik, nisbatan yig'iqroq qilib yozganda o'sha SH o'xshashlar to'rt karra keladi, o'xshashlarni joyi farq qilsa ham, lekin mana shu tushunib bersa bo'ladi. Glyukoza bilan kumush ko'zgu reaksiyasi sodir bo'lganda, bilasiz kumush ko'zgu reaksiyasi mexanizmi, kumush ikkovini ammiakda eritib, kumush ikkovi suvda erimaydi, ammiak beriladi va kislorod kelib mana bu karbonil gruppani uglevodga hujum qiladi va uglevod vodorod orasidagi bog'ni uzib yuboradida qaytib tuzilish bo'ladi. Uglevod kislorod bilan birgalikda kislorod keyin vodorod ushlaydi. CO grupa COOH bo'ladi, ya'ni karbonil gruppa karboksil gruppaga aylanib qoladi. Qolgan joyda o'zgarish bo'lmaydi. Shuning uchun ham siz organik kimyoni o'qiyotganda reaksiyalarni yodlamoqchi bo'lsangiz agar o'zgarish bo'layotgan nuqtaga e'tibor bering. Qolgan qismi, masalan, bu katta tutish bo'lgani bilan faqat o'zgarayotgan joyi nima? COOH bo'lib ketdi. Va kumush o'zining tarkibidan o'g'ri chiqarib yuborgani uchun kumush metalli probetta devorlarda yaltiroq qatlam holida o'tiradi. Va odam o'sha qaltiroq qatlamga qaraganda o'zining aksini ko'rgan ekan. Shuning uchun ham kumush ko'zgu deydi. Ko'zgu nima deydi? O'zining aksini ko'rsatadi. Va bu glyukon kislotadir. Glyukozani oksidlanishidan hosil bo'lgan kislota glyukon kislota bo'ladi. Glyukon kislotani kalsiyli tuzi kalsiy glyukonat bo'ladi. Ko'pchilik eshitgan tabletka. Yo'q, bilmasa ham bor, bo'lsa ham bor. Kalsiy glyukonat qanaqa bo'ladi, qarang. Kalsiy necha bor edi metal? 2 bor edi metal. Glyukon kislotasi bir negizli kislota, chunki bitta karboksil bor. Organik kimyoda negizli karbonil gruppasiga qarab bo'ladi. Endi bu karboksil gruppadan bitta H uzilganda karboksil gruppasi bitta qo'l ochib qoladi. Lekin kalsiy necha valent bo'lsa, 2 valent bo'lgandan keyin ikkita qo'l berish kerak. Masalan, mana bu 1 valentli natriyga bo'lganda, natriy glyukonat bo'lganda, mayli H-ga natriy qo'yasiz, shu bo'ladi. Lekin kalsiy glyukonat bo'lganda, shu qoldiqdan 2 marta yozasiz, mana shu kislorod vodorod bog'ini, kislorodni qo'yib bo'sh qoldirasiz, ikkalasi ularni kalsiyga boradi. Va o'sha tuzilishni o'zgaramiz. Kalsiy bo'ladi. Bugun mana ximiyodan qo'shimchasiga, endi bu darsliklarda masalan, kalsiy glyukonat haqida ishlatilishida biroz gap ketgan. Lekin kalsiy glyukonatning tuzilishini, masalan, darsliklar bermagan, sizlar o'qimoqchi bo'lsangiz, bu juda ko'pchilikning quloqiga chalingan, juda ko'pchilik eshitgan o'sha tabletkani kalsiy glyukonat yoki ampulasini nimasini yozib beraman mana. Bu qiyin narsa emas. Shu qoldiqni, kislotani bitta osini yuqoridagini ochib qoldirasiz, ikkinchisini keyin kalsiyga berasiz. Nomi, demak, kalsiy glyukonat. Va deylik, bilasiz, inson tanasidagi kerak elementlar bittasi kalsiy hisoblanadi. Kalsiy inson tanasidagi eng ko'p elementlardan bittasi bo'ladi, chunki suyak. Insonning asosiy og'irligini skelet paydo qiladi. Skeletning asosini kalsiy tashkil qiladi. Kalsiy fosfat, kalsiy karbonat tuzlari va adashmasam, inson tanasida 1 kilodan ko'p kalsiy bor. Hisoblanadi, undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Fosfor anchagina. O'sha nimada 8 kimyoda o'sha biogen elementlar mavzusida kalsiylar, fosforlar, o'zini kalsiy o'zini mavzularda ham ishqori elementlarda fosforni o'zining gruppachasida 5-chi gruppachada ham shular haqida gap ketadi. Kalsiylar mana mana shunday tuzilishli tuz modda. Kalsiy glyukonat ham tuz hisoblanadi. Va birinchi kimyo xossasi kumush ko'zgu reaksiya, ikkinchisi mis ko'zgu deysa mumkin. Mis ko'zgu reaksiya yoki svetofor reaksiya. Nimaga svetofor? Svetofor ranglarga o'xshash rangli reaksiyalar sodir bo'ladi. Masalan, glyukozaga yangi tayyorlangan havorang mis 2 gidroksid eritmasi ta'sir ettirilganda uni barcha aldegidlarga o'xshab reaksiyani beradi. Shu aldegid gruppasi hisobiga deyamiz, mana havorang mis 2 gidroksidga glyukoza ta'sir ettirsangiz, faqat bir joyda o'zgarish bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek CH-OHdan 4 marta yana o'sha karboksil gruppaga aylanadi glyukon kislotada va mis 1 gidroksid hosil bo'ladi, bitta suv ham hosil bo'ladi. Va buni oldiga ikki qo'yardik, bu sariq cho'pma. Yangi tayyorlangan mis 2 gidroksidni glyukoza eritmasiga solishingiz bilan sariq rangli cho'pma paydo bo'ladi. Bir oz o'tib sariq rangli cho'pma qizil rangli cho'pmaga aylanadi. Va bu mis 1 oksidi hosil bo'lganligini deylik ko'rsatadi. Avval havorang,
keyin sarıq, keyin qızıl. Bunda svetoforni norasmiy manbalarda aytilishi bo'yicha svetofor reaksiya deyish mumkin. Rasmiy kitoblarda svetofor reaksiya nomlanar ko'ram. Masalan, o'quvchilar orasida, abituriyentlar orasida mashhurroq svetofor reaksiya. Desa, nimadir parollash kerak-da reaksiyalarni esda qolish uchun. Masalan, mana shu reaksiya sizda svetofor reaksiyasi bilan esda qolsa ham mayli. Zato egzaminda eslab bo'lish narsa. Svetofor reaksiyasi qanaqa reaksiya? Mana shu aldegidlarga yoki aldegid grupasi bor organik sinflarga misli gidroksidning reaksiyasi avval havorang, keyin sariq, keyin qizil. Endi nimaga svetofor deyiladi? Svetofordagi sariq bilan qizil ranglar cho'kmalar rangi borligi uchun, bu endi yashil rang o'rnida unga yaqinroq rang havorang bor. Mis ko'zgu reaksiya, masalan, bilasiz, metallarni qarasangiz agar o'zingiz ko'rsatadi, bundan qarasangiz, mis metal ham erkin holda miskki oksidni masalan qizil parchalanishdan olish mumkin, o'shanda rekonsul bo'lish mumkin. Va endi kumush ko'zgu, mis ko'zgu va qaytarilish bu ikkala reaksiya ham nimani glyukozani oksidlanish reaksiyasi, chunki oksidlandida nimaga oksidlandi qarang mana. Savob -2+1 dan uglerod o'zgarish bo'layotgan uglerod karbonil grupkami uglerod. Mana -2+1. -2+1 dan -1 qoladi, uglerod nima bo'ladi? +1. Uglerod +1 oksidlanish darajasida karboksil grupada mana bu -2, mana bu yaxlit -1 oxirgi grupka. -3mi? -3 nol qilish uchun bo'lma kerak, +3 kerak. Va bir element atomi +1 oksid darajasidan +3 ga o'zgarsa, bu yana 2 elektron bergan degan. Va bu qaytaruvchilik qilyapti. Qaytaruvchilik qilyapti, elektron beryapti. Demak, bu molekula elektron beryaptimi? Unga qo'shilgan ikkinchi molekula elektron olyapti. Oksidlovchilik qilyapti. Oksidlovchi oksidlab tashlab qaytaradi o'zi. Demak, buni oksid darajasi o'sishiga sabab bo'ladi. Mana bu joyda xuddi +1 dan +3 ketyapti. Qaytaruvchi oksidlanadi, bilasiz, elektron berib, oksidlovchi elektron olib qaytariladi. Va qaytarilish reaksiyasi haqida ham gap ketsak, kalsiyumdan formulasini o'chiraman. Qaytarilish, bilasiz, ximiyada, organik kimyoda qaytarilish vodorod ishtirokida boradi. Vodorod ishtirokida boradi. Oksidlanish kislorod ishtirokida boradi. Mana glyukozani agar qaytarganimizda 3-chi kimyo qolsa deyish mumkin. CH2OH, CH2OH'dan 4 karra. Va COH bunga H2 qo'shganda, bilasiz, aldegid grupani vodorod qaytaradi-da, uni gidroksil grupaga aylantiradi. CH2OH, CH2OH'dan 4'te va COH'ni CH2OH qiladi va 6 atomli spirt sorbit hosil qilib beradi. Demak, 6 atomli, o'zi glyukoz tarkibida 5 ta OH boradi, 5 atomli spirt edi. Endi aldegid grupasi ham qaytarilib, yana bitta spirt grupga qo'shiladi-da, 6 atomli spirtga aylandi. Va glyukozaning o'ziga xos reaksiyasi va monosaxaridlarni ham disaxarid polisaxaridlardan farqi deyish mumkin bu reaksiyani. Mikroorganizmlar ta'sirida bijg'ishi hisoblanadi va bu reaksiyalarni disaxarid va polisaxaridlar bermaydi. Aynan monosaxaridlar ichidan glyukoza ning bijg'ish reaksiyalari diqqatga sazovor reaksiyalar va glyukozani 5 xil bijg'ish reaksiyasini taklif qilaman. Kimyo xossalarining 4-inchisi glyukozaning bijg'ishi deb nomlaylik. Glyukozaning bijg'ishi. Bijg'ish reaksiyasi ham o'rtoq kimyo xossa hisoblanadi. Bijg'iganda ko'rasiz, formulasi o'zgarib ketadi. Va uni ABC kategoriyaga bo'lib ketamiz. Keling, spirtli bijg'ish. A kategoriya spirtli bijg'ish. Juda deylik, juda ko'p keladi organik kimyodagi reaksiya spirtli bijg'ish bu glyukozani achitqi zamburug'lari ta'sirida etil spirtiga va karbonat angidridga aylanishi etil spirt. Man reaksiyadan spirt paydo bo'lgani uchun reaksiya nomi spirtli bo'lish. Glyukoza 2 mol etil spirtiga va pivo, vino, novoychilik sanoatlarida masalan shu reaksiya amalga oshadi. Shu reaksiya asosida texnologiya yo'lga qo'yilgan. Va uzun tarkibida uzun bizg'iti vaqtida vino, sharob, may olingan texnologiyalar ham ximiya fani unchalik rivojlanmagan ancha asrlar avval ham. Uzun tarkibda nima bor? Glyukoza bor. Glyukoza ochiq havoda qolsa mikroorganizmlar ta'sirida bijg'ish spirtga aylanadi. Karbonat gazi iste'molga chiqib ketadi. Spirtni o'zi qoladi. Va B kategoriya hozirgi kunda ham o'sha spirt mahsulotlari, spirtli mahsulotlar, demak mana shu reaksiya asosida olinmoqda. B kategoriya sut kislotali bijg'ish deylik. 9 biologiyada energiya almashinuvi bosqichlarida bor. Glyukoza anaerob sharoitda, kislorod topmagan sharoitda mikroorganizmlar tomonidan 2 molekula sut kislotasiga C3H6O3
2000 çıkardı. Ve bundan taşkarı biyoloji masallarda yordam bir uçu 2 tane TF olsa bölgede var. Bir zigorma kilojoul velik isklik 2 tane TF hücrege 80 kilojoul energiye bölgede var. 80 bir zigorma biyoloji masallarda işleştiği yordam verilgede. Glukoza tülüksüz, yok ki çala parçalanganda canlı bölüm 200 kilojoul energiye olsa bölgede 80 kilojoul ATF tutuklandı. Bir zigorma kilojoul isklik energiyesi bölüm acırlandı. Sut kislata hosil bo'ladi. Mana shu modda CH6O3 sut kislata, oksid kislata. Sut kislatani yoyib beraman yuqoridan. Mana qo'shimcha ma'lumot sifatida 3 ta uglerod bor. Va kislata bo'lgandan keyin albatta karboksil bor, oksid kislata degandan keyin OH bor. CH3, CH va formulasini qarang, kislatadan 3 ta, H dan 2 tasi bo'ldi, 3 tasi bo'ldi, 6 ta bo'ldi. Odam 3 ta bo'lish kerak mana. CH6O3 mana bu sut kislatani tagiga sut kislatasi deb qo'ying. Zaynos payı ne? Sut kislata. Anlaşıyor. Sut kislata formülası 2 oksit propansiyel de sebebiler. Çünkü ikinci uglerodu oksit yok 2 hidroksit de sebebiler. 2 hidroksit propan kislata sut kislata. Yılın formülası 3H6O3. S kategori. Moy kislatali bir kış demek. Moy kislatali ve bu dedik karboksitlerle tutuyor. Moy kisleten. İmini moy kisleten olu bir adet. S6 H12 oldu da. Moy kisleten biraz 4 uglerodlu kisleten. Ve 4 uglerodlu yazımızda karboksit verdik. SH2, SH2, SH3. Ve karbonatın indirilen 2 mol çıkadı. Reaksiyon tenge 10 kurat. Olsu uglerodlu var. Moy'da 4 uglerod. 2 tez bunda. Kislerod. Valor 12'de bölüş gerek. 1 tez bunda, 2 tez bunda, 3'te. 5'te, 8'te. 2 mol vodorod ham hosil bo'ladi. 2 xil gaz chiqishiga erishiladi. Va kislota oltita bo'lish kerak. 2 tasi bunda, 4 tasi bunda. Oltita moy kislotali bo'lish natijasida glyukozadan moy kislotadan tashqari qo'shimcha anorganik mahsulotlar CO2 bilan vodorod gazi hosil bo'ladi. Va D kategoriya glitserinli bo'lish deylik. 3 atomli spirt glitserinni olishdan bir yozgan edik, glitserinli bo'lish. Glitserinli bo'lishda glukoza bitta molekulasi deylik glitserin 3 atomli spirt glitseringa CH2OH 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 sirka aldigitga CH3COH'ga va karbonat angidritga uglerod 3 tasi glitserinda 2 tasi sirka aldigitga 1 tasi karbonat angidrit 6 uglerod bo'ldi va vodorod 5 ta qarang 3'te bunda, 2'te bunda, 5'te, 8'te böldü. 4'te bunda, 12'te böldü. Kislorod 3'te bunda, 1'te bunda, 2'te bunda. 5'te olsa böyle. Ve ahir gibi bozulmuş, limon kislotali bozulmuş. F kategori dedik. Şimdi limon kislotali bozulmuş, olurdu, dasturda, kitaplarda kurmadım. Lakin ben koşumcası yazıp yaramam. Limon kislotali. Ve glukoza. Limon kislota uzun zancırda 5 duruyor satma uçuyor. Zanjirning boshi va oxirlarida karboksil saqlovchi va o'rtadagi 3-chi uglerod ham bitta karboksil saqlaydigan va o'sha karboksilni OH ham saqlaydigan. Karboksil saqlagan uglerod OH ham saqlaydigan 3 negizli. Mana bular CH2 bo'ladi. Endi qarang, uglerodni ikkita qarang. Limon kislotasi uzun zanjirda 5 ta uglerod bor va 1-chi bilan 5-chi uglerodlar karboksil saqlagan. O'rtadagi 3-chi uglerodan karboksil va bir qo'li gidroksil bor. Uglerodlar jami 6 ta bo'ldi. Vodorodlar neyse, yolda kislorod ishtirokida aerob sharoitga kechadi endi bu. Kislorod son jihatdan oshib ketadi glyukozani bir molda kislorodlardan qarang. Karboksilni deylik bu yerda uglerod 6 ta, uglerod sonda mos keladi, vodorod nechta? Xo'p, karboksilda bitta, 3 ta karboksilda 3 ta bor. Gidroksilda 4 ta bo'ldi. Mana bunda yana 4 ta bor. Jami 8 ta bo'ldimi? Demak, qolgan 4 ta vodorod suv bo'lib chiqadi, 2 mol suvda qolgan 4 ta vodorod bo'ladi. Endi kislorodlarni sanaymiz. Karboksil grupada 2 kislorod bor. Bundan karboksil grupadan 3 ta bor, 6 ta. OH'da 1 ta bor, 7 ta kislorod. Mana bu 2 ta bor, 9 ta. Demak, glukoza o'zida kislorod 6 ta. Demak, 3 ta O yetmayapti. 1,5 mol kislorod ishtirokida 1,5 mol O2 yoki 3 mol O deyishki ishtirokida demak, sut kislotasi hosil bo'ladi. Sut kislotasi formulasi mana bu hudud. Hozirlik bilan nargisdan qo'yib ketamiz. Demak, bu glyukozani kimyo xossalar edi. Endi polisaxaridlardan
Disaharitlarni gidroliz reaksiyalarini yozdik. Yuqorida saxarozani, maltozani, laktozani gidrolizdan monomerlari bo'lgan geksozlarga qaytganini ko'rdik. Va ularni disaharitlarni gidrolizdan deylik, monosaharitlarni olish mumkin. Monosaharitlarning o'zaro ta'sirida yana o'sha disaharitlarni olishga erishiladi. Endi polisaharidlardan, masalan, selluloza bilan kraxmalda qanday reaksiyalar bo'ladi? Kraxmalni gidroliz reaksiyasi ko'rilgan. Uni kraxmal gidroliz reaksiyasidan glyukoza olib o'tiladi va bu reaksiyani biz glyukoza olinishda ko'rdik. Sellulozani yonish reaksiya tenglamasi berilmoqda kimyo xossalarda, robotlarda va sellulozani nitrolash reaksiyalari berilgan. Birdaniga o'sha reaksiyalarga ham to'xtalib o'tamiz. Va shuni bilan uglevodlar kimyo xossalar tugaydi. Va nimalar ham uglevodlar ham yonadi, yonganda barcha uglevod va azot kislorodli birikmalar kabi karbonat angidridini suv chiqarib beradi. C6H5O5dan enter plus kislorodga yondiramiz. Bu yerda karbonat angididan enter chiqadi, 6 enter chiqadi. Plus keyin suv chiqadi. Endi yashirish qanday bo'ladi? Xo'p, uglevod qavs ichida 6ta, bu qavsdan enter. Shuning uchun 6 enter uglevod bor. Shuning uchun oldiga 6 enter qo'ydim. Karbonatni. Vodorod 10 enter. 10 enter. 10 enter 2ga bo'lsa necha enter bo'ladi? 5 enter bo'ladi. Kislorod necha enter qarang. Kislorod o'ng taraf hal bo'ldi. 6 enter 2, 12 enter bo'ladi. 5 enter 1, 5 enter o'zi bo'ladi va necha enter bo'ladi? 17 enter bo'ladi. 17 enterni 5 enter bunda bor. 17 endan 5 12 endan 12 endan 2 ga bo'lib qo'yish kerak, chunki bu koeffitsiyentda ko'paytiriladi. Va haqiqatan 6 endan 2 12 endan 12 endan 5 ga qo'shib 17 endan bo'ladi, qarayapsan. Demak, bu sellulozani yonishi deyish mumkin. Selluloza ham kraxmal ham yonsa, o'sha karbonatni suvga bersa ham ketadi. Undan tashqari sellulozani nitrat kislota bilan reaksiyalari C6H7O2 nitrat kislota bilan reaksiya ko'rsatuvchi 3 ta OH markazi bor. Bu selluloza, mana 3 ta OH'ni qavsdan tashqari chiqarib yozdim. C6H10 bo'lish kerak edi-ku. C6H10O5 dan enter bo'lish kerak. 7 ta H bu yerda, qolgan 3 tasi mana tashqarida. O2 ta yozdim, 3 tasi tashqarida bo'lgan uchun. Va bu nitrolanganda 3 bor. Endi 1 ga 1, 1 ga 2, 1 ga 3 ketishi mumkin. Va bilasiz, bundan 3 ta OH, kislotadan 3 ta H, shu o'rtadan 3 vol suv chiqadi. 3 vol H OH chiqadi. C6H7O2 ONO2 bo'ladi. Trinitrocelluloza C6H7O2 deylik ONO2 ONO2 ONO2. Demak, selluloza nitrolash mahsuloti 1:3 nisbatda bo'lganda trinitrocelluloza. Va agar nitrat kislota bir mol bo'lsa, bitta OHni nitro gruppaga masalan aytishadi, mononitroselluloza, ikkinchisi denitro bo'lsa, trinitroselluloza oladi. Trinitroselluloza asosida demak amaliyotda bunday moddalar ishlab chiqarish mumkin. Bu deylik polisaxaridlarning kimyo xossasi deb ko'rib yozamiz.